Assalomu alaykum aziz do'stlar. Sizlar bilan bugun klaviaturaning ruscha harflarning ruscha joylashish tartibini ko'rib o'tamiz. Demak, biz tayyorgarlik ko'rib olamiz. Лот выключена. Высота 50, громкость 100, громкость 70, громкость 60, громкость 55. Demak, mana Конфигурация сохранена. bo'ldi. Demak, klaviaturamizni Spravka pогоды включена. bloklaymiz. Demak, biz yuqorida aytganimizdek joylashish tartibini aytib Да плюс 1. o'tamiz. Справка по английский, русский, Россия, немецкая. Русский и краткая. Demak, mana bo'ldi. 1. Demak, boshladik. Yo. Demak, birinchi funksional klavishlar bor. Strelkalar tomonini ham aytib o'tamiz, esimizdan chiqib ketmasa. Demak, qarang, birinchi funksional klavishlarimiz har doimgi lotin klavishlarida ham bir xil, hech qanaqa alt shift bilan bosib lotinchani bosganimizda hech qanaqa o'zgarish bo'lmaydi. Endi shuni batafsil ko'ramiz. Demak, funksional klavishlar o'z o'rnida FM bilan bosilganda ham kompyuter modeliga qarab o'z o'rnida. Lekin raqamlar blokidagi foydalanadigan so'zlarimiz o'zgaradi. Demak, birinchi, ikkinchi qatordan yo harfi. Demak, 1. 1. Mana. Восклицательный знак. 2. 2. Кавычка. Kabuchka. 3. 3. Номер. 4. 4. Точка с запятой. 5. 5. Процент. 6. Двоеточие. 6. 7. 7. Вопросительный знак. 8. 8. Звездочка. 9. Левая круглая. 0. Правая круглая. Дефис. Подчеркивание. Chiziqcha. Равно. Barobar. Plus. Demak, bu ruscha joylashish tartibi bo'ldi. Endi harflarga kelamiz. И краткая. И краткий. C. C. U. U. K. K. Y. Y. N. N. G. G. Ш. Ш. Щ. Щ. Z. Z. Х. Х. Твердый знак. Tвердый знак. Demak, bu harflar blokimizni birinchi qismidan ikkinchi qismiga o'tamiz. F. F. Uy. V. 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 A. P. P. R. R. O. L. L. D. D. J. J. E. J. E. Demak, buni ko'rdik. Endi harflar blokini pastki qismi. Ya. Ya. Ch. Ch. S. S. M. M. I. I. T. T. Мягкий знак. Mягкий знак. B. B. U. U. Nuqta. Запятая. Shift bilan bosilganda esa virgul. Demak, azizlar, bu klavishlarimiz ruscha joylashish tartibiga ega bo'lgan klavishlarimiz hisoblanadi. Endi o'ng ctrldan keyin Spravka по вводу правый shift. boshlaymiz. Mana Правый контрол. o'ng ctrldan keyin, demak, chap strelka joylashgan. Chap strelkadan keyin pastki strelka yuqorisida, Стрелка вверх. yuqori strelka, pastki strelka o'ng tomonida esa Стрелка вправо. o'ng strelka joylashgan. Demak, o'ng strelka tepasida Правый shift. o'ng shift tepasida Enter. enter tepasida Обратная косая черта. ba'zi klavishlarda belgi bor, ba'zi klavishlarda esa Backspace. backspace joylashgan bo'ladi. Demak, buni ham ko'rib o'tdik azizlar. Endi o'ng strelka yonboshida Равно. Дефис. tak, endi ko'rib o'tamiz. Вда. Вда. Инсерт на цифровом блоке. Правый контрол. Demak, Лот включено. 0. 0 Десятичный разделитель. десятичное разделение. Demak, Enter на цифровом блоке. enter. Bu unga qarab ketayotganda shunda. 1, 0 tepasida 1, 2. yarim 0 tepasida esa 2, 3. Десятичный разделитель. десятичное разделение tepasida 3. 3.
Endi biri tepasida 4. 4, 5, 6 0 лот плюс на цифровом блоке. plus. Ha? Plus tak 4 tepasida 7. 7, Восемь. 8, 9. 9. Demak, bu plusni qismi, plus uzunchoq joylashgan. Endi numloqni 0 лот o'chirib выключено. 0 лот yoqish, включено. 0 лот плюс косая черта на цифровом блоке. qasachirda, ya'ni bo'luv, 0 лот плюс звездочка на цифровом блоке. ko'paytiruv, Дефис. minus belgisi joylashgan. Ana endi qo'shimcha yordamchi klavishlarimiz bor o'rtoqlar. Demak, Пage down. page up, page down, Home. home, End. end, ya'ni end home klavishi, delete klavishi, Delete. delete, Да. insert, Да. Insert. insert klavishi joylashgan o'rtoqlar. Demak, bular yordamchi klavishlar. Buni ham ko'rib o'tdik. Demak, lotincha joylashish tartibini ko'rib chiqqandik. Endi ruscha joylashish tartibini ham Один. ko'rib oldik 0 sizlar лот bilan. плюс 1. Demak, yana sizga qaysi darsliklar kerak bo'lsa, qo'llanmalar kerak bo'lsa, qaysi dasturlarni o'rganishni xohlasangiz, kommentariyalarda yozib qoldiring yoki biz bilan bog'lanib bizga to'g'ridan-to'g'ri murojaat qilishingiz mumkin. Portalimizda yoki Telegram kanalimiz yoki gruppamizda sizlarni murojaatlaringizni kanalda e'lon qilib boramiz agar xulosasini topsa, ya'ni o'z o'sha murojaatingiz qondirilsa. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar.